Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, mana hozir 7 talik mata blogimizda yangicha turdagilardan keldik. Endi avval Tiller firmadagilardan. Hozir mana tanishtirib o'taman bularni. 170 motor, mana 7 ot kuchi. Ko'rishlaringiz mumkin, benzin bak 4 litrlik. Shu original motordan ko'rishlaringiz mumkin mana. Balonlari 408 lik balon bo'ladi bularniki. Karobkalari ham mana katta karobkadan qo'yilgan, rollari ham mana qalin uzun rollardan. So'mgachalarigacha bor, ichida komplekt kuluchlarigacha, atverkalarigacha mana hamma narsasi bor. Skorlari mana ko'rishlaringiz mumkin. Birinchi skor, ikkinchi skor va zadniy skorlarigacha bor. Panejni, pavjni deganda bor bularda ham. Hop, mana orqadagi o'qlari ham bor. Qalin holatda, mana yangicha yukuska, yangi variantlarda qishloq xo'jaligi ham orqasida bor. Frezalari mana to'r qatorli freza. Bir qator, ikki qator, uchinchi va to'rtinchi qatorda pustoy bo'ladi. Agar arg'ichdan chopmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mana frezani bu qatorga olib turib, yerdan chiqadi, chiqarib turib, alohida ikkitasini olib turib, arg'ichdan chopishlaringiz mumkin. Xo'p, komplekt holatda mana shunday bo'ladi. To'r qatorli freza pichog'i bo'ladi, qo'shib beriladi mana shu mata blokka. Mana bunisi ham xuddi shundan. Bu oddiy varianti, shu kalitsiz, farasiz varianti. Kentaur Tiller firmaniki mana. Eng original, shu garantiyalari 6 oyga beriladigan firmaniki. Mana orqa qo'llaridan ko'rsatamiz. Ancha ham baquvvat original narsa. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kelishtiramiz narxlarni. Bular narxi 4 million so'm. Kelishtirib beramiz, murojaat qilaverasizlar. Mana motor datchiklarigacha bor. Shu yoqni ko'rsatib turadigan mana yog' chiqarib olgan joylarigacha bor. Mabodo ko'p quyib qo'ysalaring yog'ini alohida chiqarib ham turadi. Manzilimiz Qo'qonda. Bemalol murojaat qilaverasizlar, kanalga obuna bo'lish unutmaysizlar. Mana barcha turdagi mototsikllarimizdan bor. Mana do'kon nomi Safi. Bemalol murojaat qilaverasizlar.